Assalomu alaykum, men challenge'ga qo'shildim va jamoamiz tomonidan 1 yil davomida amalga oshirilgan ishlarni 2 daqiqa ichida gapirib berishga harakat qilaman. Yopiq xorijiy veb resurslar ochildi. 10 ortiq milliy va xalqaro tadbirlar o'tkazildi. 128 ta yangi ommaviy axborot vositasi ochildi. O'zbekiston so'z erkinligi reytingida 169-o'ringa ko'tarildi. Norma ijodkorligi borasida 5 qonun loyihasi ishlab chiqildi. Prezidentimizning 1 farmon va 3 qarori qabul qilindi. Yangi davlat axborot siyosati konsepsiyasi tayyorlandi. Jurnalistlarning kasb etikasi kodeksi va internet tarmog'ida milliy kontentni rivojlantirish dasturi qabul qilindi. Axborot xizmatlarini takomillashtirish yo'nalishida matbuot kotiblari maqomi oshirildi. 300 dan ortiq axborot xizmatlari tashkil etildi. Buyuk Britaniya davlat organi bilan hamkorlikda memorandum imzolandi. 400 dan ortiq axborot xizmatlari xodimlarining malakasi oshirildi. 114 ta tashkilotda matbuot kotiblari tayinlandi. Qator media rejalar ishlab chiqildi. 400 ga yaqin matbuot anjumanlari o'tkazildi. O'zbekistonda so'z erkinligi bo'yicha YHXDda bosh kotib Thomas Greminger hamda Arlem Dizer bilan muhokama qilindi. Londonda o'tkazilgan global konferensiyada axborot berildi. Belarusiya axborot vazirligi bilan bitim imzolandi. AQSh global media agentligi bilan uchrashuv o'tkazildi. Birlashgan Arab Amirliklari bilan axborot xavfsizligini ta'minlash yuzasidan tajriba almashildi. Samarqandda YHXD elchilari ishtirokida xalqaro davra suhbati o'tkazildi. 5 tashabbus doirasida Bo'ka tumanida ekopark barpo etildi. Namanganda Nodira begim kutubxonasi ta'mirdan chiqarilmoqda. Bibliobuslar faoliyati yo'lga qo'yildi. Sirdaryoda o'qituvchi kitob do'koni va book cafe qurildi. Kitob karvoni uyushtirilib, 1.5 million dona kitob tarqatildi. Book challenge va book ulash loyihalari amalga oshirildi. Kutubxonachilik faoliyatini rivojlantirish 186 ta kutubxonalar barpo etilmoqda. 21 May kutubxonachilar kuni deb belgilandi. Kutubxona va a'lochisi ko'rik nishoni ta'sis etilmoqda. Ya'ni yagona milliy umumta'lim elektron kutubxonasi tizimi yaratildi. Elektron audio kitoblar va media kontentlarni yaratish uchun media markaz tashkil etildi. Mutolaa targ'iboti Toshkent Book Fest xalqaro kitob ko'rgazma yarmarkasi. O'zbekiston bo'ylab kitobxonlik bizni birlashtiradi xayriya aksiyasi. Central Asia 2019 xalqaro konferensiyasi. Infolib O'zbekiston haftaligi o'tkazildi. Bolalik kunlarimda loyihasida 170 ta audio ertak kitobi yaratildi. O'tgan kunlar audio kitobi tayyorlandi. Hamkorlikda eng yaxshi bolalar qahramoni ko'rik tanlovi o'tkazildi. Mutolaaga jalb qilish metodikasi ishlab chiqildi. Ko'ngil ko'zi loyihasi doirasida ko'zi ojizlar uchun ko'ngil ko'zi loyihasining taqdimoti o'tkazildi. Braille yozuvida kitob chop etadigan bosmaxona barpo etildi. 48 ta braille yozuvli darsliklar yaratish boshlandi. Ko'zi ojizlar maktab internetida maxsus innovatsion kompyuter markazi tashkil etildi. Samarqandda xalqaro xayriya yarim marafoni o'tkazildi. Savitskiy muzeyidagi eksponatlarning taktil modellari yaratildi. Nashriyot matbuot sohasini rivojlantirish bo'yicha o'qituvchi ilmiy uslubiy noshirlik markazi ochildi. Noshirlik matbuot kolleji binosi to'liq ta'mirlandi va yangi o'quv metodikasi yaratildi. Umumiy soni 50 million nusxadan ortiq turli bosma nashriyotlar va turli bosma mahsulotlar nashr etildi. 26 million nusxadan ortiq o'quv adabiyotlar chop etildi. Noshirlik faoliyati uchun litsenziya olish jarayoni soddalashtirildi. Montessori tizimidagi ilk alifbo chop etildi. Qozog'istonda o'tkazilgan xalqaro ko'rgazmada O'zbekiston nashriyotida chop etilgan Apay kitobi Gran-prini qo'lga kiritdi. 3 minut 26 sekund. Hali yil davom etadi, hali yil tugagani yo'q. Ishlarimizni 2 daqiqa ichiga sig'dira olmadik.